Barchamizga ma'lumki, shu yilning 24-oktyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentligiga saylov bo'lib o'tadi. Ushbu siyosiy jarayonda nomzodlar ro'yxatga olingach, saylov targ'iboti juda muhim rol o'ynaydi. Targ'ibot ishlarini olib borishda esa har bir hududlar bo'yicha ishonchli vakillar zimmasiga alohida mas'uliyat yuklanadi. O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining 43-moddasiga muvofiq O'zbekiston Prezidentligiga nomzod 15 nafarga qadar ishonchli vakilga ega bo'lish huquqiga ega. Bugun Termiz shahrida tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan nomzodi ko'rsatilgan Shavkat Mirzioyevga 9-chi Surxondaryo saylov okrugi bo'yicha ishonchli vakil ro'yxatga olinishi munosabati bilan turli tashkilot va muassasa xodimlari, bir guruh matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida matbuot brifingi bo'lib o'tdi. Brifingda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi viloyat kengashi raisi Alisher Rўзиев ishtirokchilarga O'zbekiston Respublikasi Prezidentligiga nomzod Shavkat Mirzioyevning Surxondaryo viloyati bo'yicha ishonchli vakil sifatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Surxondaryo viloyatidagi Xalq qabulxonasi mudiri Abdulҳаким Эшмуратов ro'yxatga olinganligini ma'lum qildi. Ularning barcha tuman va shaharlarida turli tashkilotlar, muassasalar, korxonalarda turli soha vakillari bilan yuzma-yuz muloqot qilish, jumladan yirik ommaviy uchrashuvlar o'tkazish rejalashtirganmiz. Rejalarimizni O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga asosan okrug komissiyasiga taqdim qilganmiz. Muloqotlarda eng avvalo nomzodning dasturda belgilangan asosiy g'oya va maqsadlar fuqarolarga jonli, hayotiy misollar orqali samimiy suhbat va savollar asosida tushuntiriladi. Bunday qilingan ishlar 2017-yil, 2021-yilda viloyatimizning demak har bir aholisiga nisbatan misollar keltirishimiz mumkin. Viloyatimizda qilinayotgan olamshumul ishlarning hammasini misol targ'ibot sifatida keltirishimiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birga joylarda mavjud masalalar yuzasidan fikrlashiladi. Ishonchim komilki, siz ommaviy axborot xodimlari, blogerlar, saylovchilar bilan uchrashuvlarimizni batafsil va haqqoniy yo'sinda yoritib borasizlar.